қиын үшін өпшейм ама, өлі өлі болса, кечешілі әнтөрейм ама. Бәр немен өшіксен, жүнет сонын өксен, чекшілі қадымы, бәбір қыдырып, қыдырғызды топайген. Қиын үшін өпшейм ама. Yakka bog' tumani Jida mahallasida yashovchi Ixtiyor Aliza bilan murojaat qilib, unda 2023-yil 23-may kunidan 24-may kuniga o'tar kechasi noma'lum shaxslar yashash uyiga g'ayriqonuniy ravishda kirib, shkafda turgan 30 million so'm pul, kiyim-kechaklar, idish-tovoqlar hamda omborxonadan jami 430 kg asal yashirin ravishda o'g'irlab ketilganligini bildirgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida o'g'ri topildi. Mazkur jinoyatni shu xonadonga erkin kirib chiqib yurgan shaxs sodir etganligi aniqlandi. Voqea Yakkabog'dagi Galamuloq qishlog'ida bo'lgan. 4 dona 35 kilolikda asal olib chiqqanman. Galamuloq qishlog'idan uydan xonadonga hech kim turmaydi xonadondan podvolni olib chiqqanman. Pasilkadan olib kelgan 35 kilomi chiqdi. Viloyatda bu yoqda 15 kilo 20 kilosini bozorda ichida o'tirib sotib, qolganini Andijonga olib ketganman. Surishtiruvlar davomida Yakkabog' tumani To'qboy mahallasida yashovchi fuqaro jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan baliqxonada ishchi bo'lib ishlab, uy egalarining qachon uyda, qachon ishda bo'lish vaqtlarini va qayerda nima saqlashidan to'liq xabardor bo'lgani holda jinoyatni sodir etgan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.